Alo. Alo. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Alo. Alo. Kim u menga telefon qilgan ekan jang'a? Tushunmadim. Kim? Kim deysiz? E, o'shbaymisan? Nima? Kimsan emasam? Kim kerak sizga? Jang'a mana shu nomerda menga telefon bo'ldi hozir. Yo'q, adashyapsiz. Ha, men endi tarat qilib yotgandim. Qo'taqa telefon qilasan, bu bilmasang bu nomerga. Sen uni olmay so'kinayapsan. Gandon kim Ko'tingga deysiz? Qo'taqa, men endi tarat olay turdim mana shu. Endi tarat qilaman deb yotgandim. E, sikkanimmi man, shundaymi? Qo'taqa telefon qilasan bu nomerni bilmasang. Kimsan o'zi? Yo'q, o'zingga sikkayman, telefon olganim yo'q deyapman senga. Aka? E, unayini olma. Qo'taqa shu gapingni men 2 soatdan beri mana o'zim televizor ko'rib, hozir pampirni sikib endi tarat qilib chiqayin deb keldim. Nima qilayman? Yo'q, sen qo'taqa menga baqirasanmi? Qo'taqa telefon qilasanmi bu nomerga bilmasang sen? E, gandon, sen telefon qilyapsan, uni olmay tiqoraman sen. Jang'a chiqdi-ku mana shu nomerda. Mana shu nomering chiqib keldi mana ko'takashga. Kim qayerda nomerlar? Yusel E, so'kinmay gapir, so'kinmay gapir, uni olmay tiqoraman sen gandon. Sen bilmasang nomerga telefon qilaverma. Voy billa, gandon, telefon qilganim yo'qman. Yo'q, sen xafa bo'lma bolam. Men hozir aytyapman, endi men tarat qilib yotgandim. Sen menga telefon qilib qo'ymayapsan hozir. Nima gaping bor? Men seni o'rishboyning nevarasimi deyapman sen. Kallangga qo'toq bila. Yoshingga sikay. Ha, qo'tag'an qilib chiqqan bo'lsa bir supuga savol qilishga menga nima uchun telefon qilasan menga? Men kelamadim sana telefonda gaplashganim. Sen bo'lmasin, gandon. Inani nomiga o'xshasa nima bitta bundaqa nomer bitta menda bormi qilishga? Qilib yotibdi-ku, har joyda shunaqa nomer bo'lib yotibdi. E, sen yipamisan, sen nima deyapsan, og'zingga qo'toq. Sen oting nima o'zi? Nima kim bu? Sikaman aka, qiziqmi? 70 boy? E, 120 bo'y, nima edi? Gaping bor. Onangni ko'takasiga 70 da tug'ilganmisan sen nima? E, so'kinmay gapir, bobang olmay chiqaraman sen gandon sho'rva. Qo'taqa telefon qilasanmi bu nomerga? Men endi tarat olib yotgandim. E, telefon qilganim yo'q. Ko'zingga qarab telefon qil, qo'taqa telefon qilasan bu nomerni bilmasang sen. Voy billa. Men senga kelamidim men 1 soat 2 soat gaplashib san. E, yibammisan sen? E, man sen вообще telefon Bunaga qilganim yo'q. qarab ko'zingga qarab telefon qil-da bolam. E, ko'tmisan, nima sen? Yo'q, Muhammad. Aralashma.